Otamlar ham. Ilgari u 38-, 39-yillarda ham berganda hozirgi 46 ta obxoz turibdi, katta uyga ham sig'maydi. Men bir ikki bordim, bormay qo'ydim. Ha dedim, men o'qiyman dedim. O'zim 7-, 6 klassda o'qiyman. Keyin Umarjon Jo'ravoshi. U mahalladagilar qo'yib. Jo'ravoshi turadi, ana haligi yasovloyda chiqib turadi. O'shanga ham mana mujlashib ketadi, maniki pahol. G'irin desa biridan biri mehmonxona ichini ko'rganda u mehmonxona bunga ikkita keladi o'zi. Mehmonxona eshikda, Nikolayevskiy. Qo'yaveradi. Sham ekan sig'maydi. Chiroq haligi 10-chiroqda yoqma, bitta bagi, bitta bagi bu qiladi. Bor, nimalar qilsa ko'rasiz, haligi chang ketgan. Bir ikki marta bordim, uxlamay qo'ydim. Sizga jo'rab kelaymi? Qachon kelmaydi? Toshkentdan bir kezam ot so'yishyapti jo'ralar. Tuhmat tugat ketasan dedi. Men eshitdim, akalarga bormidi? Azob ekan. O'tir, Abdulla sen. Hozir eshik qo'y. Qani? Olyapmiz. Biz olyapmiz. Kelganlardan oldin bizga bormi? Keling. Ikkita kuyov bolasi mana o'ldi. O'sha ayvonda o'tirdi hali yerda. 1000 so'm pul edi. Qo'shib. Lekin bitta ko'ynagan bet bunda raykomniki dedi. Nimani? Yana nima bolalar? Urush vaqtida otam mau O'shda Lenin kolxozidan bularni haligi tuya bo'yin deydimi? Haligi cho'l. Shu yoqqa odam chaqirganda yozilib qo'ygan ekan. Men shomda 4 yashar, salomat yashar yosh bolalarimiz, endi bilmaymiz kichkina. Endi borib urush vaqtida traktorchilik qilgan ashar tuya bo'yinda. 4, 5 yil, necha yil o'sha otam. Shu traktordan brom bilan nimadan armiyadan olib qolib traktorda. Endi borib O'shdan surishtirib shu Lenin kolxozidan. Otamga shu arxividan surishtirib olib beraman. Otam o'sha traktor dokument. Olsa bo'ladi ekan. Bo'ladi. Endi bularnikini Emas. Biz mana u Kelganimizni jamiz mana. Yuragim bilan maktabda qorovul. Yuragim bilan nimani ana Hasan o'g'li Fozil ekovi o'shanaqa turdi ekan, ishdan ana mana degan ekan, u bu debdiki. Degandan keyin bular arxivga borib O'shdan, O'shdan 250 so'mdan pul berdi o'shagacha, bittadan ko'ylak berdi. Ularga ham. Bularda haligi front orqasidagi anaqa deydi-da. Yana ovqat olmaydi, pul berdi bularga. Yine alasanmazını. Bor, o'zi bor. Yo'q, bor, yo'q. Biz o'zi bor, bitoniki bor. Ha. Chaqirib qo'yib Bitonniga chaqirdimi? Ha, bitoniga chaqirdi. Bitoni. Hamma narsa. Sizlar ham bordinglar bunga. Shaharniki, har qaysi o'zi, sovetniki ham, bo'lagi ham, qishloqniki, Qurshobniki hammasi o'ziga yarasha. O'ziganiki bo'lar ekan, o'zini oshpazi, o'zini zayi bo'lak hammasi. Imtiyoz o'tirdi mashinaga, tuz, so'g'on, sho'rva olib keldi, bo'lak olib keldi, undan keyin qator pochtalar hammasi o'shada. Hammasi hali konvertga solib o'sha oldi. Chaqirsa, 3 tadan chaqirsa, balatniki, sentralni pochtadan berdi. Pastda bu pochta Majamtoldan berdi. Halilarni berib, undan keyin medalni berib, medaldan keyin ko'ynakni berib, raykomga bo'ylab olgan bolasi Qirg'iz. O'sha u bu deb nima bularni mana o'sha voyankomat o'zi berdi. Bu qatar. Haligi bilalarchi, u qirg'izlarnikini o'shalar berdi hammasi. Ularni, ularnikini o'zlarini pochtalari berib qo'yadi. Lekin hali medallarni o'zlari O'zi ham shu urushdan kelib nima qilganlardan, nima qilgani ham mashida. Bir marta u bo'ldi. Haligi nimani falan yillik, piston yillik u bu deganlar bor, o'zbekcha. Unchalik emas. Ular yuqoriga chiqib 20-yil bo'lishi. Teng bo'lishi kerak. Urushga barar ketganlar. Bizdan keyin borgan bular. Men 39-yil, bular 40-41-yilda borgan. Bular ham 39da ketganman degan ekan. 39da? Ha, 39 mi 38da ketgan deydi-yu. Sizlar hali Pinskida ketgansizlar. Yo'q. Umarjon Prinskida mendan so'rang, men maktabda o'qiyapman. Aytyapman, mana shunday bilaman xaritani hozir ham. Endi birovlar gapiradi, bari yo'q gapni gapiradi. 40-yili fevralda jo'naganlar ham 39 oktyabrda ketganman da'vo qildi. Men o'zim 8-klassda o'qiyman, Qarashlik maktabida. Meni jo'ralarim haligi jo'ralar o'taverdi, ha? Aka siz ham kelib. Ha, biz komissiyaga o'tdik. Nima deydi? Askarga boramiz deydi haligilar. Urbani pirilibga chiqmaydi, ikkinchi pirilibda 20 minut pirilib bo'ladi. Bir mahal keyin men ham aytdim, men ham boraman dedi. O'sha yili Andijonda qator tilada siyosiy ma'rif texnikumiga Toshboy G'ulom mayda bir toj yubordi. Undan keyin anov Yusufjonga domilla bor edi, u yerda o'qigan. Ular mana shu Toshboy G'ulom, Mo'min otajon, bular hammasi bir klass, bular 1 yosh, 2 yosh kichik mendan. Keyin mashlar bilan birga borib, men nima ekzamen olmasdan qabul qilgan. Ega boray desam, uyda tijorat odamlar ma'luman, enazam unamay qo'y, bormaysan dedi. Maktabda o'qib tursam haligi ahvol. Keyin voyankomatga bordim. Bittasi aytdi, voyankomatga borsang bo'ladi. Voyankomatga pasport dedi. Pasport yo'q. Maktabda o'qisam. Ha, maktabda o'qiyman. Nimani yugurib keldimda Shakir Rahmat degan nimalar uyda turadi. Pasport to'ldirib chegara to'lib ishlaydi u. Bunga uchradim lekin, o'sha klassda bir klassdamiz. Desam aytdi, ikkita surat olasan dedi. Voyankomatdan nimadan mahalladan ispravka olasan. Ikkita suratda o'sha toptayli oldim, yo'q-yo'q suratsi bor, ikkita surat olib berdim. Lekin kelib 55 ispravka, orqa 55 55. Ispravka olib haligi ertasiga olib chiqib berdi. Ertasiga o'sha bir nimada vaqtida birga qolmay olib chiqdi haligi pasport. 19-yil tug'ilganda. Ayollar. Ertasiga keyin bitta bordim haligi. Borsam haligi komissiya tugamabdi. Chaqiryapti, chaqiryapti. Undan keyin komissiya kirdi, o'sha boshladi endi o'shanda. Keyin ertasi 2 kun, 3 kungacha haligi komissiya o'qilib ko'rib, keyin aytdi 20-oktyabrda dedi, yo'nash bo'ladi dedi. Hammang dedi, issiq kiyim, bittadan nima, lagancha, bittadan qoshiq, mana shunaqa taraqa-turuq bilan dedi kelasan. Tayyor bo'lib. Uyda o'tiribmiz. Hali yerda keyin o'sha qilib bor dedi. Ungacha uydagilar ham aytganim yo'q, bilmaydi. O'sha ko'cha birozlar qo'ydi, keyin ko'chaga chiqsam, bari ertaman beti yursam, o'sha jo'naydi. Ko'chani ham rosa qo'ymaydi. Yo'qramizda og'am o'g'li bor, Mamash degan. O'sha Ibrahimlar bilan tegib, bir yosh, 2 yosh kichik. Narigi yo'paradagi Grishani uyida edi ularda. Yugurib chiqib, o'ynab, bir yo'lay to'xtab qiyqirib qolmadi. Qiyqirib qolmadi, yuzlar nima gap dedi. Mana u ketyapti, voylar. Qo'yaveradi. So'rag'andagi ahvolda. Bastı qilib, bu kuni keyin chiqdi, bu yaqasi, uni o'rtasida nima Bayda mo'rcha yangi o'g'iranoq mo'rcha. Mo'rchaga tushib, boyniga tushirib, yaqa tortdi. Bundan keyin kech shom bo'ldi. Shomga yaqinda Karl Marksda hozirgi Temir darvoza turibdim. Temir darvozani kun chiqishda Karl Marks saroyi bor. Bu yerda odam saroyi bor. O'sha saroyni u bet bu bet qilib o'shalar to'plab turib, o'shandan keyin mashina olib keldi. Mashina olib keldi, o'sha yerda mehmonxonalar mehmon qilib, pol tarafga mashinaga soldi. Solib kechasi olib bordi orasi. Lekin borsak poyezdni vagonga chiqarib qo'ydik, kavatni artib qo'yibdi. Undagi pechka, o'tin, ko'mir bitta paketda. Nimani ham qo'yib qo'yibdi. O't yoqadiganlarni bo'ladi. Biz aytdik, bu hozir yozibsizlar, bu nima qilarkan dedi. Nariga jaylanib, uni qaynantadan jaytaydi men ko'chada o'tirib, sotib oldim. Haligi ketdi. Bu kuni keladi, ertasi 2 kunda bordim Toshkentga. Yerda to'xtab, yerda to'xtab. Ma'lumda to'xtab, endi odam bor. Undan bir kun nimaga bor? Lekin haligi 38-yilni aytib beraymi? 38-yili ketganda mana bu yangi turmushda bitta bo'ldi. Undan keyin biz Shalip Rahimjon jo'ramiz bor. Больницani chuqurda turibdi hozir. Bu galma bu hozirgi 50 yil maktabda deydi. Endi ko'chishib ketgan o'sha yoqqa. Mana shu 38-yil bor. Yoshi yetib ketaverganda. Ha. 38-yil bu chaqirib borgan komissiya bilan bor. Keyin o'sha 39-yil, undan keyin 40-yil fevralda borgan bular hozir. Bir partiya qo'ydi. Buni da joy qo'ying gapira. Salab sizga urilib o'qib ketyapti. Rahmat, domla. Bo'pti akalar. O'tirgan bo'lsa. Amcha chiroyli ketamiz. Bolalardan ishlatasiz, qolganini keyingi ishlatib. Hozirdan 5 minutga kelaman yana. Ko'ch, ko'ch. Kattaga. Hozir ket. Kattaga, qayerga ketyapsiz? Hop. Hey. Ha, ko'rdim, yaxshi mashina. Yo'qim, yo'q. Mana yaxshi tanishib. Agar ketmasanglar oladi, обязательно. Ha, ya, rahmat. Sizlar boshinglar ko'rib oling. Voy, yoshlar. Sizlar.